Agar korxonangizdagi sotuvlar aktiv bo'lishini xohlasangiz, maslahatim bu sotuvchilarni doim tizimda olishingiz kerak. Ya'ni nima uchun? Tizimda bo'lmagan sotuvchilar sizga katta daromad olib kelmaydi. Chunki xodim qancha bo'lishidan qat'iy nazar, ularni ham o'ziga yarasha muammolar bor. Kimdir oilasi bilan muammosi bo'ladi, kimdir shaxsiy hayotda muammosi bo'ladi, kimdir o'zini maqsadlarini topolmagan holatda muammolari bo'ladi. Vaholanki, agar siz ularni tizimni to'g'ri taqsimlab bersangiz, shu disiplina bilan agar ular sotuv qilsa, sizga har kuni bergan plankangizda ular daromad olib kelib berishadi. Misol uchun, mahsulotni mijoz sotuvchiga berayotganda biz sotuvchiga shu mahsulotni foydasini his qildirib ko'rishimiz kerak. Qanchalik undan o'zi foyda ko'ryapti, mijozligi masalan uni sotuv qilsa, qancha summa tomonidan foyda ko'radi, qanaqa insonlarga yordami tegyapti, shu narsani ajratib berishimiz kerak. Ko'plar masalan rahbariyat yoki masalan kontrol qiluvchi roblar bo'lib to'pis sotgan deyshadi. To'pis masalan sotuvchi mahsulotni sotganda sizni mijozingiz bitta kelgandan keyin ikkinchi marta qaytib kelish ehtimoli juda ham qiyin bo'ladi. Sababi doim biz mijozligi kontakt bilan, ya'ni ularni ehtiyojini o'rgangan holatda, daromadini hisob-kitobini qilgan holatda, tushunmayotgan narsasini tushuntirgan holatda agar biz sotuv qilsak, shunchalik ular sarafanni ham mijozlarni olib kelishadi. Lekin sotuvchi bunaqa narsa qilish uchun unda kunlik disiplina bo'lishi kerak. Men doim aytaman, regularni masalan sotuvchi bir kunda bitta sotuv haqida podkast ko'rish kerak. Hozir qanaqa kreativni sotuv jarayonlari bor. Masalan, men bu mijozlarim menga mamnaqa отказ qildi. Bularni e'tirozida qanaqa men o'zimga skript yozishim kerak. Ko'p sotuvchilarda skript yo'q. Tan olish kerak. Ular mijoz bilan gaplashayotganda algoritmsiz miyasiga kelgan javoblarni gapirib sotuv qilishadi. Ba'zilarda ishlaydi, ba'zilarda ishlamaydi. Lekin agar hisoblab ko'radigan bo'lsak, sotuvchi sotayotgan odamlarni emas, sota olmayotganlarni hisoblasangiz, siz naborot ko'proq pul ketkazayotgan bo'lasiz. Qanchalik siz sotuvchilaringiz mahsulotga ishonsa, siz kabi ularda ham mijozlarni yo'q, siz adashyapsiz, bizda mamnaqa deyishligi oson bo'ladi va negativ fikrlar ham ularda pasayadi. Xolimiz ham, xohlamaymiz ham baribir bizning mahsulotimizni har doim ham sotuvchilarimizga to'g'ri kelavermaydi. Masalan, ha degan bilan bu yerda o'zini fikri bo'ladi. Doim buni mijozlar bilan muloqot qilayotganda, ya'ni to'g'ri, ammo lekin biroq pozitivda, alternativda mijozlarga gapirishmaydi-da, yo'q, siz tushunmayapsiz, voy, siz adashdingiz deb negativ tomonlama ketishadi. Bu o'z navbatida mijoz birinchi miyasiga signal yetib boradi. Yo'ki o'yla anaqa adashyapsiz deb aytdimi, srazu mijoz yopilishni boshlaydi. Chunki biz emas, mijozlar bizani tanlov qiladi. Qanchalik mijozlar bizani to'g'ri tanlov qilsa, shunchalik u o'zi bilan odamlar olib kelishadi. Agar siz sotuvchingiz bitta mijozga noto'g'ri mahsulot sotib kelisha olmay qolsa, u mijoz o'zini kerak bo'lsa dushmanlariga ham sizni mahsulotingiz yomonlashni boshlaydi. Tasavvur qiling, qancha mijoz yo'qotasiz. Agar mijozingizga sizning mahsulotingiz yoqsa, u faqat yaqinlariga ketadi, o'sha 4 ta odamga. Shuning uchun shu narsaga ham biz urg'u berib borishimiz kerak. Ko'p sotuvchilar aytadiki, qo'limdan kelmaydi, qimmat deyshadi, baribir u aytayotgan narxga sotilmaydi, aksiya bo'lsa sotishimiz oson bo'ladi deyshadi. Lekin o'ylab ko'ring, samolyotda ham, televizorni ham ixtiro qilishayotganda, lampochkani ham ixtiro qilishayotganda hech kim olimlarga ishonmagan. Ular o'zi xohladi, o'zi harakat qildi va natijaga erishdi. Korxonangizda qo'l ostingizda sotuvchi bo'lib ishlayotgan odamlarga shu korxona orqali qancha ular pul topishi mumkinligini siz hisoblab berishingiz kerak. Sotuvchi mijoz bilan zo'r gaplashgani bilan hisob-kitobi yaxshi bo'lmasligi mumkin. Ya'ni oldin sen qancha pul topgansan, hozir korxonada sen qancha pul topa olasan? Bitta sotuvchi, bitta mijozdan unga qancha pul qolayotganini, olidan tashqari KPI'larini qo'shib unga o'sha summani chiqarib berganingizda, u o'zi o'ylashni boshlaydi. Bir xil, masalan, yaxshi sotsang, senga mamnuncha KPI aytadi, 2 million, 3 million KPI qo'yib qo'yishadi. Lekin har doim ham sotuvchini o'ziga KPI muhim bo'lmaydi. Ya'ni uni bitta maqsadi bor, to'g'ri, maqsad pulga taqaladi bizda. Lekin o'sha maqsadini pul bilan taqqoslay olmaydi. Masalan, bir xil umra safarini xohlaydi, umra safariga qancha pul kerak deganimda, sotuvchidan so'raganimda o'ylanib qolishadi. Endi shu narsani yaxshilab taqsimlab ko'rguncha, nechta sotuv qilsang, nechta mijozga qaysi mahsulotingni sotsang, senga qancha pul berishadi deyman.
Ya'ni ishonasizmi, bir oyga bormasam, bir haftani ichida umra safarini biletini shundoq chiqarsa bo'ladi. Korxonada ishlayotgan har bitta sotuvchingiz o'ziga yarasha qo'rquvi bo'ladi. Kimdadir e'tirozlarda qo'rquvi bo'ladi, kimdadir shu narxga mahsulot sotishda qo'rquvi bo'ladi, kimdadir majburiyat bilan ishlayotgan bo'lishi mumkin, kimdir masalan o'sha holatga, o'sha mahsulotga ishonchi past bo'layotgan bo'lishi mumkin. Agar siz korxonangizdagi sotuvchilaringizni har bitta qo'rquvni agar to'g'ri tahlil qilib ular bilan muloqot qilsangiz, albatta sizni sotuvchilaringiz o'sadi. Korxonada eng zo'r motivatsiya beradigan bu rahbar hisoblanadi. Rahbar agar o'zi jamoani ichida bo'lsa, agar o'zi sotuvchilar bilan aktiv gaplashib turadigan bo'lsa, bu degani ular ichida ishlash kerak degani emas, aktiv muloqot qilib turadigan bo'lsa, kimda qanaqa muammo bor, kim qanaqa ishlash kerak deb nazoratda oyma-oy agar qo'lingizga olsangiz, sizda sotuv mijozlar, sotuvchilar tomonidan juda ham aktiv bo'ladi. Oddiy jarayon, misol uchun, agar ular, men disiplina qo'ya olmayman, men hobbi topa olmayman, meni vaqtimga u bu deydigan bo'lishsa, ularni obed payti bo'ladi. Shu obed paytini ular bemalol o'zini mijozi bilan muloqot qilib, ya'ni uni oldiga borib ko'rishib obed qilishi mumkin yoki shu obed paytini mijozlariga qo'ng'iroq qilib qanaqadir kayfiyat berish bilan o'tkazish mumkin. Bilib qo'ying, agar sotuvchilaringiz mijozlaringizga kayfiyat bilan ehtiyojini o'rganmayotgan bo'lsa, ularda sotuv bo'lmaydi. Shuning uchun doim aytaman, obedni mijozlar bilan qilishga yoki mijozlar bilan qilmasanglar ham ovqatlanib turganlarda podkast sotuv bo'yicha eshitinglar, u sizlarga nabarat har kuni eshitganingizdan keyin menga bugun bo'lmasa ham ertaga hoy shu narsani qil deydi va amaliyotda inson o'zi xohlaydimi yo'qmi, o'sha narsalarni, o'sha skriptmi, shu e'tirozlarmi, shu mijozlar bilan aktiv gaplashib boshlab yuboradi. Sizni korxonangizda sotuvchilarda qanaqa muammolar bor? Kommentar yozib qoldiring, har biringizga javob berib boraman.